Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan yana biz sistem mayit tajribalarini ma'lum ko'rib boramiz. Hozir demak bizga mana bu nechinchi tarozini yasab ko'rsatib beradi Musima. Ayrimsan Musima? Demak 8-chi ekan. Doğru sol. Doğru sol. Demek bunun üstüge soladi hamda bir-biriga nima qilyapti? Tegmay turibdimi? Evet. Demak nima qilamiz? Ma'lum. Olib solinglarchi. Men. Misali. Ishba bo'yicha. Mana buni ham ulash kerak edi-ku. Buni ham qo'yish kerak edi. Demak, yonboshida nimasi bor edi? Mana pastga tushdi. Mana ko'rsatkichi bor. O'sha ko'rsatkichini nima qilish uchun mana yonboshida nima? Mana ko'rsatkichimi ekan? Ha, mana shu tarozini ko'rsatkichi ekan. Mana buni nima qilishimiz kerak edi? Mana bunday qo'yib turishimiz kerak edi. Demak, ana olsak nima qiladi? Bitta olinglarchi. Tepaga qarab nima qilib boshlaydi? Ko'tarilib boshlaydi. Elektron tarozilar ham shu elektromagnit induksiya hodisasi asosida nima qiladi? Ishlaydi. Demak, bolajonlar bilan xayrlashamiz. Yana safar bundan ham qiziqarli tajribalarni olamiz, ko'rib chiqamiz. Xayr bolajonlar.